Assalomu alaykum, Shertog' obunachilar, sog' salomat yuribsizlar. Bugun 15 iyuli, haftaning 3 kuni, xudo xohlasa, Boatmol bozoriga keldik. Hozir narx navolar bilan tanishtirib o'tamiz, xudo xohlasa. Quyoshimiz ham ko'tarilgan osmonga, savdolar avjinda bo'lib turibdi. Ko'p odam mol olib, уже uyga borib dam olib o'tiribdi. Yine necha oldi yine? Necha bo'ldi bu? Necha? 8 million 300. Munozim. 8 million 300. Munozim. 1 metr ham chiqmaydi. Xudo xohlasa, hozir yoshlarimdan boshlaymiz. Xudo xohlasa, usti necha so'm ekanmi? 13 so'm. Munozim. Ne so'radilarmi? 11 so'radi. 11 so'rabdilar. Boylari 1 metrdan oshiq mana. Katta va juji. 1.10 chiqadi. Hay? 1.10 keladi va. Bular nechadan bo'libdi? Sotildimi bular? Nechadan bo'ldi bu? Necha bo'ldi? 12 400. 12 400 arg'ini. 8 million 200, 14 million ichada deyishgan. Ko'raverasizlar. Xudo xohlasa, hozir ishning savdosi bo'lib turibdi, ko'ramiz. Necha so'mdan ekan, og'a, bular? Assalomu alaykum. 13 14 aytdik. 13 14 aytilib turibdi. Ikkisi ham lozim. Yo'q, belki ikkinchi. Ha, bu ikkichami? Buni necha sotib turibdi ikkichani? Mana 11 200 11 300 so'raldi. Bu yoqda 10 million 8. Ha, unasini ne? Munozim 11 so'raldi. 11 so'rab turibdi. Savdolarimizni berdi. Yo'q, ey. Nechadan bo'ldi bular, burasim? Ikkisimi? 21,5 bo'pti, 10 ochildi. 21,5 bo'pti. Necha so'm ekan bu unasi? 12 so'm. So'ralgan necha bo'ldi, og'a? 11,5, ey. Ajoyib. Savdolar yaxshi bu, ey. Savdongizni bersin, ha. Yaxshi so'rabdilar. Savdongizni bersin. Necha so'm ekan, og'a? Aytganmiki? Necha berdingiz? 8,5, ajoyib. Yana yosh vech 8,5 berdilar. Nasib etsin. Savdolarınızı bersin. Ya. Necha berdingizlar? Ma qarang. Bo'g'oz. Bo'g'oz 2. 19'a beribdi. Chanda bo'lgan bu? Uchlanchimi, to'rtlanchi? Uchlanchimi, to'rtlanchimi, shunday. Shu yosh vech bo'ladi. Ne olinganlarni baholarini so'rab turibmiz, do'stlar. Ko'raveramiz. Unda Shvediya gibrid bor ekan. Necha so'm bu? 12 so'm. So'ralgan necha bo'ldi? 10 dan oshdilar. 10 ay. Teptekiz 10 so'rabdilar. 1 metr chiqadi bo'ylari, indamay. 10 ne chiqadi? 1 metr. Ha, ajoyib. Savdongizni bersin, ha. Jodin jodinlarni so'raymiz hozir. Unda bor ekan. Usta, necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 11. 9,5 so'radingiz. Ajoyib, bering axir. 10 mi? Shu atrof ozgina. Bering, 1000 odam so'rab bir odam oladi. Ava. Hozir bir atlan savdosini pishirib beramiz hozir. Qo'shdingizmi yana? O, 9 9,5. Ha. Bering. Savdosiga endi. Savdosi bersin, ha. Живой 9,5 so'radi. Mana qaysini so'radingiz yana? Necha so'radingiz? 91. 91 mi? Ajoyib. Bu 91 so'radi. Порода bu. Gibrid o'xshaydi bu. Ajoyib. Hindiston qochgan, ne yapgan? Ha, ajoyib. Savdosini bersin. 9ga so'radingizmi? 91. 91. Orqa bilan turadi ekan bundan. Ha, bilan. Boshqacha. Yo'q, u ham yaxshi o'zi ekan. Ham yaxshi. Yaxshi, savdosi bersin. Yetdik. Olib bering. He? Endi savdosi pishsa oljakmi? Savdosi pishmay turibdi axir. Berasam 91. Berasam bunu. Berim ben. Sen ver bunu. Yaxshi bering. Ne bilan bolasi bo'lsa, Ishkal mol bolasi. mol bolasi bo'lsa bo'ldi. Mol bolasi bo'lsa. Siz necha so'radingiz? Ha, siz ham 91 so'radingizmi? Ajoyib. Savdolaringizni bersin. O'ta beraylik. Ketdik, kichkinalarni ko'rsatib boraveramiz. Assalomu alaykum, usta, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Qo'lingiz ortga oldi. Yaxshi. Necha bo'ldi bu? Ey братым. 20 değil mi? Necha bo'ldi? 19,5. Unojin. Unojin ne ekan bo'ylari kichkina. Kichkina mol ekan. 19,5 mollar qimmatladimi yana bular? Mollar qimmatlamoqchi. Assalomu alaykum. Kalakani necha aytib tursiz? 5 aka. 15 falan. Ajoyibgina. Kalaki va dug'ma, ey. Dug'ma kalakimi? Ey, dug'ma kalaki. Evet. Ajoyib. Necha so'radingiz, usta? 13. Bering to'g'rigasi. Ajoyib. 13 milliondan so'rab qiling. Bering savdo ko'rali. Ana ozgina qopti o'zi. Bering usta, 13 bo'lsa 13. Bering. Necha bo'ldi bu? Necha bo'ldi? Bu. 17 dan qisir o'zi, qisir o'xshaydi bular. 17 dan, ay. Bu necha bo'ldi? Usta, necha bo'ldi bu? Qisirmi? 16,5 qisir o'z. Qisir o'z. Qisir o'z. Tam bering buni. 16 tane ulug'acha olib turibdilar. 13 bering. Ana, endi bering. Endi bering. 200 oldi, bering endi. Ana. 300 qoldimi? 13 200 so'radilar, ketdik. Pishmayjak savdoni yonidan ketaveramiz. Ketsa so'm aytding bular. 14 15. So'ralganicha oldi bular. Uni 13,5 ha, buni ne? Dağdaki böcek var. Şunu alıp ver. Bo'ldi, bo'ldi. Bala bilan keyifler alıp Oldu mu? Ana şep geldi. 15 ga berdingizmi? 200 so'm. Gece gündüz gövedi. Necha so'm bu? 10,5. Qop qora yine. Yo'q, ne? Pirikkalar ham qilingan o'xshaydi, ha? Pirikkalar ham qilingan ekan buni jonivorni. So'ralganicha bo'ldi buniki? Her sefer like basaman. Aha. Yo'q, rahmat. Bo'g'algan. Onami? Ajoyib. Bo'y bastlari 1 metr indamay chiqadi. Ha, bog'at mol ekan, do'stlar. Telefon nomeri ayt. Bir 4-5 oylik bormi bu? 5 aylık var. 4-5 oylik bor, do'stlar. Ajoyib. Telefon nomeri ayting. 99'luk 327 1062. 10 ochsa berasizmi? Hava. 10 ochsa beriladi ekan. Ha. Savdonizni bersin, ha? Ketdik. Endi oston sal-sal kattalarni o'tib boramiz, do'stlar. Xudo xolasa, kattalarni ichi ko'p turibdi, hozir olib o'tib ketganlari arzon-arzon bo'lib turibdi. Qisirvajlar. Yoshlari qimmat. Qancha so'mdan bular? 14 million. Dog'ma vajlayna. Ajoyib. So'ralgani necha bo'ldi buni? So'ralgani. 13 13 million bo'libdi so'ralgani. Buni mana shu baham 14, mana 13 ta so'radilar. Mana 13 ta so'rabdilar. Yana bir to'mpoq shox, mana shu ozgina shoxi bor. Savdolaringizni bersin. Ikkisi ham qizil jo'q demas ekan. Necha so'radingiz ikkisini bir? 24 dan qayting, ha? 24 ha? Ajoyib. 25'ten varına soruyor korkmayın. Ha. Axir mal Yaxshi. O'tib ketadi birodar. O'tib ketalik. Ne so'radingiz usta? So'may. Soramadım. Ha, so'ramadingiz. Usta necha so'm aytmiş? 14. Dog'ma emasmi? Dog'anmi? Dog'ma emas ekan. 14 dedingizmi? Necha so'radilar? 13. 13. Bo'y bastlari zo'r ekan lekin bir o'ndan ziyod. Ha. Savdonizni bersin, ha? Sal oriqroqda bo'y basti bor ekanda. Oriqligi. Aka, tushirsam bo'ladimi? Siz tushiringlar. Mol tushiraman. 17 aytilib turibdi. So'ralgani necha bo'ldi? 14 bo'libdi. Ajoyib. Molni bo'yi bastlar 120 chiqadi endi. Savdonizni bersin. So'm yaxshi, yaxshi. Tushiring. Oho. 20danmi yo? Assalomu alaykum. 20dan aytilib turibdi mollar. Do'g'monmi bular? Bratlarchadan so'rab turibdi ekan. Ikkisinimi 15dan? 15dan so'ralibdi. Qarang do'rigasi 15dan, 15dan so'rab turibdi ekan. Sen Recep. Arka taraflari. Bo'ybaslari zo'r, 15 milliondan so'rab turibdilar. Ariqlardan bo'ladi. Ko'rarsizlar qani? Ketdik. O'tib ketaylik. Mamay sezon mu? Mamay. Sezon. 10 bo'lsa beradi. 10 bo'lsa berasizmi? Yana unajinli filmda. Skit narxlarda bomba. Yana. Suti bormi yo'qmi? Bor, 4 litr. O, sut bor ekan. 10 million ha. Ey, nomer ayting menga, sut bor ekan. Kerak. Kerakmidan yaxshi. Savdosi bor. Sotasiz. Yaxshi. 10 million lekin. Yaxshi. Endi sigirlarga o'tamiz, xudo xohlasa do'stlar. Yetdik. Bu sırada amma aka, So'som aka? 20. Bo'g'oz qisir. Do'ma evet. Do'ma va shiveta gibrid. Ajoyib. Necha so'raldi bu? 16,5. 16,5. Bo'yi bastlari 120 chiqib boradi примерно. Ajoyib. Yetdik. Bu yandan savdosi o'tib turibdi endi. Savdosi qisirmi? Qisir. Suti bor 15,5 so'rab turibdilar. Nechan do'g'anmi? 4 kun do'g'an. 15,5. Sutini qaranglar. Qisir bas. Yetdik. 30 million aytilib turibdi. Necha oylik bo'g'oz bu? 8 oylik bo'g'oz. Nechanchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Bo'yi bastlari 130dan ziyod molni. Mana tuvach. 25, 25. So'ralgan necha bo'ldi? 25 milyon so'rab turibdi. 25 milliondan so'rab turibdi. Firikkalar ham qilingan ekan. Nomer qaldiramizmi? 99 Boshini aytib 99 219 19 82. Savdonglar. Adres? Urganchda. Adres Urganchda. Bu yoqda yana живой savdo. So'radingizlarmi? Necha bo'ldi? 24. Ana bolang. Ajoyib. 24 ta so'rabdilar. Yandan bozor bo'lib ketdi yine. Amir. Necha so'm ekan bu? Bunda giganti bor ekan. Kimdan ekan bu? Bratlar kimdan ekan bu? Bilmaysizlarmi? Necha oldi? 38 million olinibdi rossiyskiy. Rossiyskiy variant o'xshaydi bu. 38 million olinibdi. Ajoyib. 8 million. Tushiramizmi nima? Necha so'm puli? 32 aytilib turibdi. Unajin? Balasi unajin. Ikkinchi tug'ish. Suti nechalli? 7-8 litr suti bor. Ne soskalar ham uzun uzun ekan. So'ralgan necha bo'ldi buna? 28 so'ralib turibdilar. Mol o'rta mol, balandlik ham zo'r. Savdomiz balkim. Necha so'm bu? 35 aytilib turibdi. Nechanchi bolasi? Uchinchi bolasi. Bolasini bolasi o'kizcha. Bolasi ham qo'shirag'in ekan. Beklarni qarang. So'ralgan necha bo'ldi uni? 33 milliondan so'radilar. 15 litr sut beraman. 15 litr. O, maşallah. Molni bo'yi bastlari do'stlar 130 dan baland. Baland mol. Fonni chiqadi. Nima qaldiramizmi bunga usta? Nomer Ha. Ayting. 88 092 94 84. Adres? Yangiariq chiqirchini moli. Savdomiz berdi. Jason aka ustob, assalomu alaykum. Yaxshi, ha, yaxshi, yaxshi. 25, birinchi tovush. Bu kichik bolasi. Necha qo'ydilar buni? 21, 20. Nomer qoldiramiz. Yaxshi, savdomiz. Sezondanmi? Sezon? 26. 26 milyon. Birinchi tovushmi? Ha, 2 deyishadi. Ikki deyish. Bolasi nima? Bunasi. Bolasi bunasi necha keldik? Oylikmi ya? Yo'q, 16 kun bo'ldi. Hey, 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 hey. Sütçal ekan bu. 5 yildan 5 litr nafsiyatligini. ko'raylik. Ha, yuvosh ang. Birinchi tovush. Ajoyib. So'ralgani necha bo'ldi? So'ralgani. 23. Baland shu bo'ldi ang. Savdonizni bersin. Bu bo'g'ozmi ekan? Necha so'm bu? 20 so'm. So'ralgani necha bo'ldi? 17. Necha oylik bo'g'oz bu? 6 oy. Savdonizni bersin. Og'ach tushirsak oladimi? Yo'q. Yaxshi. Necha so'm ekan, Muratlar? Assalomu alaykum. 26 so'm. 26 so'm. Toza doğum o'xshaydi, ha? Uchcha bolasi, ikkinchi bolasi? Birinchi. Birinchi bolasi. Sutchalli berdi og'a. 5-6 litr suti bor. 5-6 litr suti bor. Muratlarcha so'rab turibdi. So'rab bozor shu 22,5, 23 so'rab. Ha, yaxshi. Yaxshi. Borini tushirib boraveramiz. Necha so'm ekanmi? Yaxshimi? 22. 22 milyon. Nechanchi tovushi bu? Ikkinchi tovush. Bolasi 16. Sutchalli buni. Suti 4-5 litr beradi. Satıldırıydı lan ağamla. Ha, satıldı mı? Bo'ldi, bo'ldi. Necha sotildi? 19 lira berdi. Ajoyib, savdo. 19,5 sotilibdi. Og'a, necha aytib tursiz buni? 8 ay doğru. Ay. Pulini necha aytib tursiz? 28. Birinchimi, ikkinchimi? Bolasi. Birinchi tovush. 28 aytilib turibdi. Bergi necha aytib tursiz? Oho. Yomg'ir tutku ey. Qo'shray vajda ekan ikkisam naqshli. Ikkisam 28, so'ralgan nechadan bilan og'a? 23,5, 24 ay. Savdonizni bersin. Bundan ketdi o'zi bor ekan. Necha so'm bu, do'st? Yaxshimi? Necha so'm? 28'de tutma. 28 aytilib turibdi. Birinchi tovushmi, ikkimi? İkinci doğuş. Ikkinchi tovush. Arg'amchilardanmi? Yok güzelden mi? 20 kilo doğu da var. Ha. Bu necha so'raldi? Oxiri. Farq olgan yeri. Soraldı. 23 olsa veremem. 22,5 so'raldi. 23 bo'lsa beriladi. Nomer qoldiramizmi? 91'lik 917 25 24 Adım Ulug'bek. Yaxshi. Adres? Anka Ahmobayev. Anka Ahmobayev. Savdosini bersin. Ustacha so'mmi? Assalomu alaykum. Yes yo'qmi? Yaxshi. Yetdik. Bu ana balacha so'mmi? 35 aytilib turibdi. So'ralgan necha bo'ldi? 27. 27. Savdosini bersin. Assalomu alaykum. Aytasizmi? Bo'ldi. So'rab turganlarimdan aytman. 77 Aha. 129 Aytaring. 0922 Adres? Ankara. Ankara adres. Ankara'dan. Nechanchi bolasi bu? İkinci kanun. Uchinchi. Yo'q, ana bolam. Hava. Ana bola ikki ham bo'lsa, ikki ham bo'ladi. 5 ay ötüp 6 ay. 5 oydan o'tib 6 oyga qoladi. Yaxshi, savdoniz bersin. Ha. Yetdik. Xudo xohlasa yana mollar ko'p. Mehmon mollar oldingizmi? Mol olmadingizmi? Nimaga? Qimmatmi? Yaxshi. Siz olmaganmi? 22 ben. 22 ming aytilib turibdi. Nechanchi tug'ishi bu? Ikkilanchi bolasi. Ikkilanchi. Bolasi ham zo'r. Kelishib beramiz. Tarqalgan yeri necha bo'ldi so'ralgan? Nazanda 21 ham so'rayapti. 20? Hozirni? Hozir 19, 19 ham so'rayapti. 19, 19 yarim so'ralib turibdi. 19 yarimdan yana beramiz. Nomer kaldiramizmi? 94 322 99 59. Savdosini berish. Yo'q. Necha so'm ekan bu? Bu yuvoshligini qaranglar buni, ajoyib. 27, 27. 27. Bo'g'oz necha oylik? 6 oy doğru. 6 oy, 7. Baravar yerine baravar yine. Yine muhabbet. Muqat bilagan jonivor. Ajoyib. Yine gör, yine gör, yine gör. Bir yandan meni ko'rsatib yotdilar, su ikkisi ham qop qora ekan. Ikkisi bir yerda, ikkisi bir. Buni nechaga so'rab turibdilar? Buni nechaga so'radilar? So'rab turibdilar, 17, 18, 19 milyon olsa beramiz, ayrı oldu. Ha. Buni tarqalgan yeri necha bo'ldi? 24 olsa beriladi. Bu 24 bo'lsa berilar ekan. 7. Hozir nomerlarni qoldirib o'tamiz. Nomerni ayting. Nomer 97'lik 006 81 82. Adresi? Pisandli, Paxtakar. Telefonlashaverasiz. Aziz do'stlar, aylanib chiqdik yine baribir Unojin bozori. Xudo xohlasa, ozroq bo'lsam uyda tikka bo'yliman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videoni kuzatishda davom eting. Like, podpiska va umiddaman.